Kanalimiz kuzatuvchilariga Allohning salomi bo'lsin. Tinch dunyoda tinch o'tirib, bizni eshitib turganlarning salomi va tinchligi davomiy bo'lsin. Bugungi chiqishimizda ko'pchilik uchun qiziq bo'lgan mavzu anbiyolarning jismoniy holatlari, ularning bo'ylari qanday bo'lgani haqida ma'lumot beramiz. Keling, rihlamizni Odam alayhissalom davridan boshlaymiz. Odam alayhissalom butun insoniyat otasi. Barchamiz u kishini otamiz, vujudimizning eng avvali deb bilamiz. Faqat ateistlardan tashqari. Ularning otasi maymun. Otamiz Odam Allohning ochiq mo'jizasiga va azamatiga dalildir. Otasiz, onasiz Allohning amri bilan yaraldi. Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi rivoyat qilgan hadisda Rasululloh alayhissalom shunday deydi: Alloh Odamni o'zining suratida yaratdi. Uning bo'yi 60 ziro edi. Bir ziro qo'lingiz tirsagidan o'rta barmog'ingiz uchigacha bo'lgan masofa. Taxminan 60-70 sm. Odamlarning tirsak uzunligi har turli bo'lishi inobatga olinsa, Odam alayhissalomning bo'yi 27 yoki 30 metr degan xulosaga kelish mumkin. Ha, odamzod otasi Odam alayhissalom 30 metrga yaqin va juda quvvatli kishi edi. U zot yerga tushganlaridan keyin qariyb 1000 yil yashagan. Jannatda qancha yashagani haqida ma'lumot yo'q. Yerga tushirilgan otamiz Odam sodir etgan osiyligi, o'sha mevani tanovul qilib qo'ygani uchun 200 yil boshini sajdadan ko'tarmagan. Bashariyat otasidan keyin Allohning taqdiri bilan odamzod kichrayishni boshlagan. To qiyomat kuniga qadar inson bolasi kichrayib borishi haqida hadislar bor. Endi navbat payg'ambar Nuh alayhissalomga. U kishi o'zining sabri va g'oyasida sobit turgani bilan mashhur. 950 yil umri davomida to'xtamasdan qavmini da'vati bilan yashagan Nuh alayhissalom ham baland bo'yli va baquvvat inson edi. Tarixchilar bunga ba'zi rivoyatlarni keltirishadi. Nuh alayhissalom qurgan kemani eslang. Kema shunchalik katta ediki, unga minglab hayvonlar va odamlar chiqqan. O'ziga ortilgan yuk shu qadar og'ir bo'lishiga qaramay, kema to'fonda cho'kmagan. Bu avvalo Allohning qazosi, so'ng kema juda ham mustahkam qurilganidadir. Bunday kemani o'sha davr talablariga ko'ra qurish uchun quvvatli odamlar kerak edi. Kemaning balandligi hisobga olinsa, uni qurayotgan odamning bo'yi kamida 15 metr bo'lishi kerak deydi tarixchilar. Mana shu taxminlarga ko'ra, payg'ambar Nuh alayhissalomning bo'yi 15 yoki 20 metr bo'lgan. Nuh alayhissalom davridagi odamlar bo'yi ham mana shu o'lchovda bo'lgani haqida rivoyatlar bor. Badanining quvvati, bo'yining balandligi, iymonining mustahkamligi va davomiyligi bilan ham qavmini hidoyatga boshlay olmadi. Chunki hidoyat Allohning qo'lidagi narsa. Od qavmiga yuborilgan Allohning yana bir payg'ambari Hud alayhissalomni bilasiz. U kishi yuborilgan qavm shu qadar quvvatli va bo'ylari baland ediki, quyosh chiqqanda bir tog' ustida ish boshlardilar. Tog' quyosh botguncha o'sha tog'ni tekislab yuborishardi. Kalomullohda ular haqida shunday deyiladi: Ey Muhammad alayhissalom, Parvardigoringiz boshqa yurtlarda o'xshashi yaratilmagan, baland ustunli qasrlar egasi bo'lgan Irom shahridagi Od qabilasini qanday halokatga duchor qilganini ko'rmadingizmi? Fajr surasi. Alloh azza va jalla ularni o'xshashi yaratilmagan qavm deb eslamoqda. Shundan bilingki, ular qanday qavm bo'lgan. Tarixiy manbalarda ularning bo'yi 20 metr bo'lgan va juda uzoq yashagan. Shundan ma'lumki, payg'ambar Hud alayhissalomning bo'ylari ham 20 metr atrofida bo'lgan. Od qavmining mahallalarida 300 yil, 400 yilda bir o'lim bo'lardi. Bo'ylari uzun, baquvvat bo'lishi bilan birga organizmi ham juda kuchli bo'lgan. Jismoniy mukammal bo'lgan bu qavm o'zlarini ilohga muhtoj emasmiz deb bildilar. Ularni shunday qilib kim yaratganini unutdilar. O'zlariga yuborilgan payg'ambarlari Hud alayhissalom da'vatini qabul qilishmadi. Oqibatda Alloh ularga alamli shamol yuborib, o'sha davrda yer yuzidagi eng quvvatli bo'lgan qavmni yerga yopishtirib tashladi. Allohning halili bo'lgan Ibrohim alayhissalom haqida ko'p eshitgansiz. Qaysi millatdansan deb so'rasa, Ibrohim alayhissalom millatidanmiz deb yoshligimizda o'rgatishgan. Payg'ambarlar otasi Ibrohim alayhissalom husnining go'zalligi, shaklining chiroyli ekani bilan sifatlangan. U kishi ko'chalarni kezib yursalar, odamlar chetroqqa o'tib turishardi. Yo'l bo'shatishlari u kishidagi haybat bilan birga bo'yining balandligi uchun ham chetroqqa o'tishardi. Ibrohim Halilullohning sifatlari mana shunday edi. Endi Fir'avnning mulkini yo'q qilgan payg'ambar Musa alayhissalom haqida gapirsak, u kishi tarixiy kitoblarda badanining quvvatli ekani bilan birga eslanadi. Rasululloh alayhissalom ham u kishini jussasi katta, bilagi juda quvvatli, bo'yi uzun odam deb ta'riflagan. Musa alayhissalom davridagi odamlar yerga yotsalar 7 yoki 8 qadam bo'lardi deb aytiladi. Odamlarning o'rtacha bo'yi 3 metrga yetardi.
Musa alayhissalomning quvvatiga oid bir qancha tarixiy dalillar mavjud. Masalan, u kishi Bani Isroillik bir odamni xo'rlayotgan Misrlik Qibtiyni urgani haqida. Musa alayhissalom o'z qavmdoshini tarafini olish uchun bexosdan Qibtiyga bir shapaloq tushiradi. Bu o'lim zarbasi emasdi, ammo Qibtiy mana shu zarbadan yerga yiqilib jon taslim qiladi. Bitta shapalog'i odamni o'ldirsa, quvvat qanchalik bo'lganini tasavvur qilib qo'yavering. Ikkinchi misol esa Madiyanga ketayotib quduqdagi qopqoqni ko'targanidir. Musa alayhissalom Madiyanga ketayotganida opa-singilga yordam berish maqsadida bir quduq qopqog'ini o'zi yolg'iz ko'tarib ochib beradi. O'shanda bu holatga guvoh bo'lib turgan ikki qiz bu qopqoqni faqat bir necha baquvvat kishi ko'tarishi mumkin edi deydilar. Shunga ko'ra Musa alayhissalom quvvatli, bo'yi taxminan 5 metrga yetgan odam edi. Ha, piramidalarni qurganlar o'zga sayyoraliklar emas, odamlar edi. Biz o'zimizga qarab bunday ulkan piramidalarni qurish imkonsiz deb o'ylaymiz. Ammo o'zingiz guvoh bo'lganingizdek, u davr odamlari quvvatli edilar. Mavzuyimiz so'ngida Xotamul Anbiya, payg'ambarlar imomi bo'lmish suyukligimiz Muhammad alayhissalomning jismoniy ko'rinishi haqida so'zlasak. Rasululloh alayhissalomning bo'yi bizning davrdagi odamlarga mutanosib bo'lgan. U kishining bo'yi uzun ham emas, kalta, past ham emas. Boshi tik turadigan, ko'kragi baland, ikki yelkasi orasi keng, qomati ko'rkam, qadamlari sokin edi. Baro ibn Ozib radhiyallohu anhu shunday deydi: Rasulullohning ko'rinishi juda ham mo'tadil edi. Bo'yi uzun ham emas, past ham emas. Ko'rgan kishi u zotning jismidan ayib topa olmasdi. Ikki yelkasi orasi juda keng, kulsalar yuzlari nurlanib ketardi. U kishi atrofdagilarni go'zal xulqi bilan rom qilardi. Ba'zi rivoyatlarda Rasulullohning bo'yi masalasida bir karomat borligi aytiladi. Ya'ni har qanday kishi Rasululloh bilan yelkama-yelka tursa past ko'rinardi. U xoh uzun, bo'yi baland kishi bo'lsa ham Rasululloh oldiga kelganda bo'yi u kishidan pastga o'xshab turardi. Bu Rasululloh alayhissalomga xos karomat, mo'jiza edi. Tarixchi olimlarimiz u zotdan qolgan kiyimlari, liboslari va sallalarini hisobga olishib, Rasululloh alayhissalomning bo'ylari hozirgi o'lchov bilan 1.75 sm bo'lgan deb aytishadi. Payg'ambar alayhissalom sahobalari bilan o'tirgan majlislarning birida "Do'stlarimni sog'indim" dedilar. Yonidagilar shunda "Ya Allohning payg'ambari, biz sizni do'stlaringiz emasmizmi?" deyishdi. Shuni u kishi "Yo'q, sizlar meni ashoblarimsiz. Do'stlarim mendan keyin keladi. Meni ko'rmay menga iymon keltirishadi va bu iymonlarida sobit turadilar. Ana shularga mushtoq bo'ldim" dedilar. Agar siz Rasululloh aytgandek hayot kechirib, qo'lingizdan kelgancha u zotning sunnatlarida mahkam tursangiz, Rasululloh mushtoq bo'lgan odamlar qatorida bo'lasiz. Biz siz bilan bu mavzuda bir necha payg'ambarlarning jismoniy holatini o'rgandik. Payg'ambarlar odamlar ichida har taraflama mukammal bo'lib tarbiyalangan. Bo'yida, qomatida, xushbo'yligida, gapirishida, xulqida va hokazo. Bizni kuzatishda davom eting, videoni yaqinlarga ham ulashing.